Hurmatli obunachilar, akalar, mana Qo'shqarda mana men menman deganlardan puli yengil variantlardan. Son nechta, Akmaljon aka? Xo'p. Mana shu uchalasi bo'ldi. Uchalasi. Uchalasi. Hop. Nechi puldan? Uchalasi. Bo'ladiganini aytaveraylar. Ha, bo'ladigan. 48 dan Toshkentgacha доставка qilib beraman. 4 million 8 million so'mdan Toshkentgacha. 1, 2, uchalasi mana. Uchalasi. Tish qanaqa? Qo'zi hali uchalasi. Hali qo'zi. Bu to'rtalasi. Bular to'rtalasi o'sha aka bilan. Muhammad aka. Muhammad aka. Muhammad aka, to'rtalasi nechi pul, aka? Bularni narxini sizga 5 million 500 dan kami bor deb aytaveramiz. Bitta olaman desalar nechi pul? Olaman deganga to'roviga 5 milliondan bersalar, доставка si Toshkentga to'g'ri. Toshkentgacha доставка si. Menga ekan, 5 million. Muson aka, ular nechi pul deyapsiz? To'rt dona, akalar. Tishlari cho'tki variantlar. Savdosi ham bo'lyapti mana yerda. To'rt dona chiqadi. Yaxshi variantlardan, akalar. O'zimga aloqasi qilasiz, akalar, narxini o'zim aytaman, pulini ham o'zim aytaman, доставка ni ham o'zim ko'raman. Aloqasi qilaverasiz, akalar, bemalol.